Assalomu alaykum akalar, Levin Gaming kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan hozir Bulldrop Open case etamiz. O'zi menda 300 dan ko'p bordi. Case ochib o'tirardim, keyin xayolimga kelib qoldi, to'xta, YouTube'ga bitta video olayin dedim. Yana shu case ochdim, короче, minus berdi, mana buni berdi. Yana bitta ochmoqchiman shuning uchun. Bitta mana shumi, mana bumi, mana bumi. Ya mana bulardan bitta tushiramiz, keyin ketamiz. Yuqori xavf, o'rtacha xavf, yuqori xavf, o'rtacha xavf. Aka, yuqori xavfda akalar ko'p ochdim, lekin bir marta ham bermadi akalar. Shuni ochgim kelmay qoldi. 83. Ну, o'tanda nechati? Mana bu o'tanda. M4 mana shuda, mana M4, boshqa M4 yo'q bo'ldi, to'g'rimi? Yo'q, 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 yaxshi o'tmabdi. Ну, o'g'lim endi bo'ldi, chiqamiz bu casedan akalar. Tak. Kommentariyama zona 9 ochinglar degan akalar. Zona 9 44 talik case'im adashmasam. Ana shu case ko'p ochinglar dedilar akalar menga. Bilmayman nimaga buncha och deydilar. Yuqori xavf, o'rtacha xavf. Mana adashmasam qanaqada ochishim aytmaydilar, kichkina case yuqori xavfda ochib yuboramiz. Ketdi. Ну, minus bu, adashmasam. Oho. Endi o'rtacha xavfda. Go. Ana shulardan tushib bersam bo'ladi lekin. O'tib ket, o'tib ket, o'tib ket. Ey bala. Aytyapti, 111 da. No, minus berdi bu case'laringiz. Yaxshi case emas ekan u. Tak, endi 69 talarni ochamiz akalar. Qanaqa case ochmayapti? Kecha 69 talar oching degan ekanlar. Ну, ota qo'ziqarlarni ochamiz masalan, mana ketdi, go. Ну, mana shulardan bitta berib olsa, legendarkalardan. Oh, yeah baby, 236 yaxshi. Olib qo'yaylik shuni, olib balansimiz bor kozchalik, to'g'rimi? Yana ochaymi akalar? Plus bermaydi hozir faktiki. Lekin bitta qiziqish ochamiz akalar, yana ketdi. Yana bitta mana buni berib olsa hozir. Ha? Yo'q, yana plus berdi. Endi chiqmasak ham, endi chiqamiz akalar, bo'ldi. 2 marta plus berdi o'zi. Shunaqa. Keyingisi katta plus bo'lmadi. Yomon emas. Tak, tak akalar. Mana 69 talarni ochamiz ekan. 69 talar yaxshi beryapti akalar. Repin ochamiz, repin. Yuqori xavfda birinchi bitta, keyin o'rtacha xavfda bitta ochamiz. Ultimate tushsa katta minus emas ekan. Bu manimcha minus emas. 23. Okey. O'rtacha xavf bilan ketdi. Oo. 10 yedirdi ya. Tak, 7 qo'yamiz. Tak. Ну, 10 ta topishimiz kerak. Ya 3 ta topdik. 10 ta topsak 4 ta, 8 ta, 3x bo'lar ekanda, короче 4x larni olatdim. 50 bo'ldi, 49 balansda karalar ochib yuboramiz akalar. Karalar bermayapti oxirgi paytlarda. Boshqa 49 ta ochamiz. Kichik kumush buqa bor ekan. Yashil, ye. Qanaqa va 49 talardan. Skuf ochamiz akalar. Skuf ochmadim anchadan beri. Go ketdi. Bitta shulardan beri olsa bu ham ma kayf qil deb. Bu necha? O'tganda necha edi? O'tganda 49 edi. 35 no katta minus emas. Shuning uchun yana ochamiz akalar. Yetadimi? Yetadi. Bitta mana shu tushib bersa ham yaxshilar bo'lib ketadi lekin. Uy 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 uy. 82. Хорош. Хорош akalar, хорош. Yaxshi ko'tarilish ketdi akalar. Tak, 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 tak. Yana deydi. Ketdik akalar, tak. Endi qanaqa case ochamiz desangizlar, qaranglar akalar. Aslida plus bermayapti deganim uchun isbot tarzida bitta ochaman, plus beradi deydiganlar uchun. Bermadi akalar. Ko'p ochdim, plus bermadi. O'tib ketadi ana shunda. Keladi mana 310 dan o'tib ketib 18 tushadi. Yuqori xavf bilan. Mana pistolet tushadi sariq rangli tek 9. 22 jalot. Jalot. Yomon yedirdi. Yomon yedirdi akalar. Bugun qo'yamiz. Jalot. Tak. 10 qo'yamiz. 16 8 26 31 akalar olamiz, qisib olamiz. Yomon omad shuni 30 olib ketdik. Yedirib qo'yish mumkin yana bossam akalar. Tak. Tak, skuf ochamiz. Skuf berdi ya. Boshqa keys ham yo'q akalar, ilojsiz shuni ochamiz. Ketdi, yuqori xavfda ochaman degandim. Nima Tak, bu 30 yomon emas. Bu tak, sapyor. 5 qo'yamiz bu safar. 8 yomon emas. 25 ta kapitan chiqaramiz yuqori xavf bilan. Tak. Yavaş meni birovni ham ochamiz yuqori xavf bilan. Yo. 96. Okey. 7. O canım. 10 balkon yana kirib sapyor qo'yamiz. 10. Tak. Taktik akalar qaranglar. 22 26 yaxshi 31 yana bitta bossam olaman akalar. 38 bu normal akalar, ko'rdingizlarmi mana 38 qilib oldik yana. U to'xtab qoldi, bitta tushirgan 200 nechamiz ham bor holi. Yomon emas akalar, yomon emas. Tak, endi qaysi keys ochamiz akalar? Tak, 35 Rayon Gosling ochamiz. Yuqori xavf bilan. Ну, bitta ana shu 250liklarni. Ya to'xtagan yaxshi edi. 15. To'xtaganda necha edi? 12. Hech bor. O'tganda necha edi? 66 o'tganda yaxshi ekan. Tak, 19 bormi akalar bizada? Qaranglar. Hozir taktikani yana bitta. Bir qo'yasizlar. Mana bundan dakansa bosasizlar akalar mana. Avto boshlash yana. Tak, yana ketdik o. O'yin boshlash, avto tanlash. Uni ko'rdingizlar, mana yana yedirdi. Yana avto tanlash. O'yin boshlash, nu mana ikkitasi. Nu yana yaxshi yedirdi. Yedirani akalar bizlar hozir dakansa yediramiz hozir bu yerda. Yana yaxshi. Yaxshi. Ana endi 2 qo'yamiz. Tak. Minus mana yaxshi. Ana endi 10 qo'yib taktik etib ko'rmoqchi bo'lamiz yana. Bu gal o'xshagan, bu gal akalar. Shundan ko'p olding bo'ldi, endi bor uxla dedi akalar, uni sotamiz. Yashil ochamiz bitta. Yuqori xavf bilan. Yo'q, yuqori xavf yo'q ekan akalar. Mayli, shundoq ochib olamiz. Faqat shu emas, eng pastini berdi. 3 3 bilan 30lik keysda 3 nixuya себе. Nixuya себе akalar, ochman qaytib yashil degan keys. Qishloq ochamiz bitta. Bitta emas. 3 ta. Go 3 ta ochamiz. 17 118. Polibon minus beradi hozir. Okey. Tak. Tak akalar, video 10 minut bo'ldi. 15 minut bo'lgancha video olamiz. Короче, akalar, bitta рисковать qilamiz. 95 endi рисковать deb bo'lmaydi buni. Bizning hozirgi balansimiz uchun bu рисковать. Bitta ultimate bersa ham roziman. Ketdi, bismillahirrohmanirrohim. Ana. No. No, bilan mifik bo'lgani uchun xursand bo'lib boshlayaptim endi. Go akalar, yana bitta. Go. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta. Bitta normal ber. Bo'lmas. Akalar, yomon oqizib tashladi joni. Akalar, video 15 minut bo'lmaydi-yo. Ha, shu yerda tugataveramiz o. Shu 69 ta keysamiz ochib o'tirishimiz kerakdi o'zi. Nimaga keldim, nimaga joni ochdim, qaysi kalla bilan ochdim. Tak, otalar, ota qo'ziqorin ochamiz. Baribir hozir bu beradi. Shu bu ikkita minus yetib keldim. Evet ya, plyus akalar minus bermabdi. Ana varom ketib boshqa keyslar ochaman, minus beradi hozir bizlarga. 99 aytib bersam, 99 talik keys ochamiz, qanaqadir dublonmi, shunaqa keyslarni ochamiz. Tak, Abobeni ochamiz akalar endi. Shu keys yoqmabdi menga, lekin yoqmasa ham ochdim akalar. Ketdi, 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 ketdi. 40. Plyus berdi akalar, minus berdi bizlarga. Manimcha akalar, video shuhrati video. Bizlar ruletga kiraylik, kimdir bir 10-15 qo'yan bo'lsa olib ketamiz. Bular boshlanib bo'libdi. Bittachi 74 qo'yib o'tiribdi bittasi. Ko'p bizlar ham shu yerga 14 qo'yamiz. 17. To'g'ri, u 74 qo'yibdi, lekin tushib qolishi mumkin-ku bizlar ham 17 bilan. To'g'ri? Taxminda akalar, harakat qilib ko'raylik. Ha, 298 qo'ydi ana. Ha, bo'ldi. Ha, jallab, ko't. Ana qo'ymaganda yutishimiz imkoniyat bo'ladi akalar. No, menimcha uxladik akalar. PUBG'dan ham qanaqadir keys ochayin endi. 40 balansim bor. Tak, 37lik qora teshik ochib ko'ramiz. Bo'ldi akalar endi. Mani hech narsa olib chiqib ketib bilmaydi endi. Bo'ldi, so'ndik. O'tganda 121 18. Shu PUBG ochasim kelmadi, qayerdan ham keldim shu PUBG'ga. Go bitta Roblox ochib ko'ramiz. Yuzlar. 9 yeta ekan shu keysa. 109, 102. Liboy bitta legenda aka bersa zo'r ekan a. Bu necha? Ha, bilan chichi bor Robloxda. 9da kelsam Robloxda. Maksimal shu Robloxda yeb chiqib ketaylik. Blade ball bor ekan. Roblox kamdan kam ochaman. Uncha qiziqmayman Robloxga. Tushunmayman, normal narsa tushdimi yo'qmi bilmayman. Shu qarg'am ham yaxshi ekan. 12 edi. Oh. 3. 4.53. O. O. O, yaxshi. Yaxshi akalar, bitta 14 talik keys ochamiz, ketdik. Go shari eshivizda. Emini fari eshivizlar. Kaçaklar PUBG akkaunti bana kirdi bir haftaga. Sababi nima desangizlar bilasiz. Kim hak yuklagandim. O'zim akkauntim yomon emas, endi o'zim akkauntim 2 suyut yo'qda, 2 suyut shu uchun yuklagandim. Ben bermasdi-da valla, ben berib yubordim. Ну, ana shu qush yaxshi lekin. Bizlar 7 tushdimi? 7. Nima ham tushadi boshqa? Bitta akalar bizlar olib chiqib ketadigan keys bor akalar. Ana shu hozirda havomi tog'lar adashmasam, ha, 50 tushib qoladi akalar, ko'pincha 50 tushib qoladi. Tak, mana shu tushib qoladi. Ya mana bu tushib qoladi, bu tushadi, bu tushadi, короче. Olib chiqib ketadi akalar ko'pincha mana. Shuni yuqori hafta ochamiz. 413. Mana akalar nima? Olib chiqib ketadi dedim akalar. Olib chiqib ketadi dedimmi sizlarga? Jala bitta shu minus yetib chiqib ketalgini bitta. Ana jala. 3 yaxshi. Lekin zo'r keys akalar, ana shu. Ochinglar akalar, och. U ana oxirgi balanslar qani bitta ochinglar akalar, olib chiqib ketadi akalar sizlar. Tak. 59 birinchi ko'zma ko'rinish 59 mi 55 mi shunaqa keys ochaman. Tak 59 mana как раз. Makima Megumi Fushiguro Tanjiro Himmel Makima. Tak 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 tak. Shu Tanjiro yoqdi akalar ko'rinishdan. Yuqori xavf. O'rtacha xavf. Yuqori xavf. O'rtacha xavf. Ketdi. Minglar akalar ko'rgazmay qo'yadimi? Kim tushadimi sizlar ham ming? 1004 joyina 1000 tushib beradim deb xursand bo'lib ketibman ey. 8 24 7 ikkita pichon o'ttasa tiqib ketadilar bitta narsani. Kelib shu tushadi akalar garantiya bilan keyin. Ya'ni bir buldirib ahmoq etadi odamni. Agar pulga bo'lganda ochmasdim, lekin borki. Pul tashlab menimcha bu narsa baribir yedirib boradi akalar. Bitta yo'li bor pul bilan foydalar chiqib ketishing. Promokod olasizlar. Promokod olganlaringizdan keyin pul tashlabki o'sha promokod ochib bir 99 taga olasizlar masalan. O'shanda bir plyus berishi mumkin akalar. Bunda bir arzonroq ushlab chiqib ketsa bo'ladi. Unda ham promokodda ko'tarding deb 4 4 bir narsa bandi. O jallod. O'tanda 13 8. Yana 7lik keysamiz, lekin akalar bir marta beradi akalar, ikkinchi marta bermaydi akalar. Darrov bir marta olib chiqib ketadi akalar. Video 18 minut bo'ldi, yomon emas. Zakonni. Zo'r bo'ldi akalar, manimcha video chiqib ovozim yozilib o'tiran bo'lsa bo'ldi. Yana bitta tushib bersa bor-ku, oz jallod. To'xtanglar. 4 ta keys bor-a? Ana shu keysdan 100 tushiraman men. Unda zengarandan keyin yo'q bo'lib qoldi. Zeus'ning stikeri bor avval, avvalgilar, avval buldirib ochadiganlar bilsa. Ay, Zeus'ning stikeri tushib qolgan ekan, olib chiqib ketishi mumkin hozir bizlar 4lik keys. Hopla. 119, 196, 100. 3. Hech ochish yetmaydi. Yetmaskan bo'ldi, garchi olib chiqib ketmadi ham. 3.49 49 mi 49 akalar. Ya maksimal 7 aka to'xtanglar, bizda tish bor ha. Tishimiz bor adashmasam. 98 ta tishimiz bor akalar, nima deyapsizlar ey? Nima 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 deyapsizlar? Ha? Qon qon qon. Qon qon ochil endi ochilsang harom. Bich. Imla nimaga kirib ketdi? Shaxsga 10 berdi akalar, 10 balansmi bizani? 10 bilan akalar 1000 yetaman akalar, ishonasizlarmi? Ishonasizlarmi? Yo'q. Ishonasizlarmi, ishonmaysizlarmi? Hozir bitta o'nlik keys ochaman, hozir keysdagi eng katta narsa tushadi. Keyin yana bitta shu eng katta nima tushsa shunga loyiq keys ochib, yana bitta eng kattasini tushirib olamiz akalar. Yuqori xavf mana. Necha? 207 ming kattasi. 582, 703. Ana 703 tushadi akalar hozir. Keyin 703lik keys ochaman akalar. Keyin ko'tarilib ketamiz. O't, o't, o't. Бля. Бля, я 37 da. Бля, chichivorim dedi. Бля. Бля. 4.18. 4.18. Videoni vaqti ham bo'ldi akalar. Har doim o'xshagan taktika bor menda. Lekin o'xshamas. Uchtasi kafolat beraman akalar. Bu yoqqa kafolat bermayman. Billa. Endi akalar menimcha rostdan tugadik akalar. Hech narsamiz qolmadi akalar. Videoni shu yerga ko'ramiz akalar. Like bosib, obuna bo'linglar akalar. O'zi PUBG akkaunti bor akalar. Shuni siqilyapman akalar. Sizlar akalar like bosib, obuna bo'lsanglar akalar motivatsiya bo'ladi akalar. Menga yana video chiqarishim iltimos. Поддержка etinglar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Просто pastdan shuna qilib, shuni obuna bo'lish tugmasini bittasi bitta like bosib, kommentariyada qanaqadir keys och debmi bir nima deb bo'lsa ham bir yozib ketdinglar akalar. Men ham ko'tarilib keting akalar. Ko'tarilib ketsam keyin sizlarga kunda tekin promokodlar, UC'lar tashlab beraman, UC lobbylar aytib beraman akalar. Iltimos endi akalar. Akalar, iltimos obuna bo'linglar. Короче akalar, пока keyingi videoda ko'rishguncha. Chao.